Maslahatim, arzonroq usta ishlatmang. Gap u qimmatligida, uni nafsida emas. U mehnatiga yarasha pul oladi. Tajribasi balandroqdir uni. Ishiga mas'uliyat bilan yondashadi. O'z vaqtida keladi. Aytilgan narsani o'z vaqtida bajarib topshiradi. Ertaga biron joyida nosozlik yo bironta xatolik bo'lib qolsa ham, ko'rmay qolgan bo'lishi mumkin. Tugatib ketgandan keyin ham telefon qilsangiz, telefon bittada ko'taradi. Xo'p, siz arzonroq usta ishlatib, qayerdandir tejamoqchisiz. Lekin arzon usta, masalan, tajribasi kamroq bo'lishi mumkin. Ishiga mas'uliyatsiz qarashi mumkin. Ertaga ishini tugatgandan keyin ham siz o'sha ustani topa olasizmi? Bironta joyda agar kamchilik qolib ketgan bo'lsa, kelib to'g'irlash uchun. Bu sizga даже qimmatroq ham tushadi. Shuning uchun ham men aytaman, remontda eng qimmat narsa bu qaytadan qilish. Maslahatim, arzonroq usta ishlatmang. Gap u qimmatligida, uni nafsida emas. U mehnatiga yarasha pul oladi. Tajribasi balandroqdir uni.